Stealth mode. Death and destruction. Death and destruction. Let's move. Nima eshitmayapman, hammasi kichkina qizlarda. Keyin aytdim. Yo'q. Enemy turret is Yangi Xo'jayinni gapi dedi. Siz bo'sh dedim, sizlarga ulgurmayapti, uchta to'rttaga qarayapman dedim. Voy, kech payt shunaqa tez ish qildi hammamiz. Nimani LDPRga kranida. Turret destroyed. Zo'rg'a keldi. Undan keyin Move it up. Uchta duxovka, keyin uni qiz kuyovida nimaga opamga uchta duxovkani berib qo'yishdi dedi. Dada dedim, o'tishmayapti dedi. Titrab yuribdi uni qiz dedi. Opa qarashyapti. O'zlariga ko'p qo'ygan. Yordam berishdi. Nima o'tirmadinglar, turinglar, opamga qarashinglar. Ertadan opa, men o'zim shu yerda ish qilaman. Men bugun dedi, ustalarga ovqat berib ketib qol. Men ertaga o'zim he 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 deb turmasam bularga. Bilasiz-ku bularni dedi. Aravalarga. Aka, rosa yo'q. Shot. Sen ularni bolang. Menga rosa yaxshi gap qiladi, hurmat qiladi, yaxshi gap qiladi. Mazza qilib ishladim, to'g'risi. O'zingni ehtiyot qilsang, uzoq qolasan. Yeb qolasan. Shuni yeb qolasan. Lekin bular deb senga ishonch qoladi. Yaxshi ishchilarni bu доверие degani bir kun berim olib qolgan ishchilar kerak emas. Men mana shunaqa, men yo'q qilaman. Брат, o'zini ko'rsatib, mana quloq qilib yuradimi, ana 2-3 kundan keyin yiqilib qoladi. Nima qilaman? U bo'lgan qiladi. Ha, kino o'rni. Film nima o'rni? Siz bir kun beri olib qolasiz, bir kun bunaqa kerak emas. Kasal tovolarimizni olmaymiz. Death and Biz destruction. ularni olmaymiz. Nima? Kasalxona emasmi? Agar bu kasalxonalar Death and destruction. kimga olib qoladi? Ayollar, bunaqa odam kerak emas. Kimga qoladi? Kimga доверие beradi? Har kuni ko'rish kerak. Agar buni qoladi. Ko'p. Turret destroyed. Lekin доверие bo'lgan odam oladi. Sen доверие ga chang artib emas, har kuni vaqtida ishga borib, vaqtida kelib. Mana shu доверие bo'ladi. Bu degani sen 4-5 soat qo'ydi. Opa keladi, bu Sector clear. Bu qiz mana.